Nega yorug'lik tezligi koinotdagi eng yuqori chegara hisoblanadi? Agar biror narsa undan tezroq harakat qilishga urinsa, nima sodir bo'ladi? Yorug'lik tezligida vaqtning o'zi to'xtab qolishi mumkinmi? Einstein haqiqatdan ham hech narsa bu chegaradan oshib keta olmasligini isbotlaganmi? Har soniyada yorug'lik yer atrofini 7 martadan ko'proq aylanib chiqishga ulguradi. Koinotda undan tezroq harakatlanadigan hech narsa yo'q. Ammo nega? Nima uchun borliqning o'zi ushbu sirli kosmik tezlik chegarasiga bo'ysunadi? Yorug'lik taxminan soniyasiga 299.792 kilometr tezlikda harakatlanadi. Bu shunchalik ulkan tezlikki, inson miyasi uni tasavvur qilishga qiynaladi. Bunday tezlikda yorug'lik Oyga taxminan 1.3 soniyada yetib boradi. Quyoshdan Yerga taxminan 8 daqiqada keladi. Bir soniyada yer atrofini 7 martadan ko'proq aylanib chiqishi mumkin. Asrlar davomida olimlar yorug'lik bir zumda tarqaladi deb o'ylashgan. Ammo keyinchalik tajribalar buning aksini isbotladi. Fiziklar yorug'lik tezligini tushunib yetganlarida esa, bu shunchaki yorug'likning tezligi emasligini angladilar. Bu borliqning o'zi uchun belgilangan tezlik chegarasi edi. 19-asrda olimlar yorug'lik efir deb ataluvchi ko'rinmas modda orqali tarqaladi deb hisoblashgan. Buni tekshirish uchun fiziklar mashhur Michelson-Morley tajribasini o'tkazdilar. Natija butun ilmiy dunyoni hayratga soldi. Yer fazoda qanday harakatlanishidan qat'iy nazar, yorug'lik tezligi doimo bir xil bo'lib qolardi. Klassik fizika qonunlari asosida buni tushuntirib bo'lmasdi. Demak, fazo va vaqt haqidagi tushunchalarda qandaydir muhim narsa yetishmayotgan edi. 1905-yilda Albert Einstein maxsus nisbiylik nazariyasini taqdim etdi. Uning g'oyasi o'ta keskin va yangicha edi. Yorug'lik tezligi barcha kuzatuvchilar uchun bir xil. Qanchalik tez harakatlanishingizdan qat'iy nazar, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, mana shu yagona g'oya fizikani butunlay o'zgartirib yubordi. Chunki yorug'lik tezligi hech qachon o'zgarmasa, uning o'rniga fazo va vaqtning o'zi o'zgarishi kerak edi. Nisbiylik nazariyasining eng g'aroyib oqibatlaridan biri vaqtning sekinlashishidir. Qanchalik tez harakatlansangiz, harakatsiz turgan odamga nisbatan siz uchun vaqt shunchalik sekinroq o'tadi. Bu ilmiy fantastika emas. Bu haqiqiy fizika. Atom soatlari bilan o'tkazilgan tajribalar buni bir necha bor tasdiqlagan. Yuqori tezlikda harakatlanayotgan astronavtlar vaqtning juda kichik, ammo o'lchash mumkin bo'lgan farqlarni boshdan kechiradilar. Hatto GPS sun'iy yo'ldoshlari ham har kuni nisbiylik ta'sirlarini hisobga olish kerak. Einstein tenglamalarsiz GPS tizimlari tez orada noto'g'ri ma'lumot ko'rsata boshlardi. Yorug'lik tezligiga yaqinlashganda nima sodir bo'ladi? Tasavvur qiling. Kosmik kema tobora tezroq harakatlanmoqda. Dastlab hammasi odatdagidek ko'rinadi, ammo yorug'lik tezligiga yaqinlashganda g'alati hodisalar boshlanadi. Kosmik kema ichidagi vaqt keskin sekinlashadi. Masofalar qisqargandek ko'rinadi. Tezlikni juda oz miqdorda oshirish uchun ham ulkan energiya talab qilinadi. Keyin esa eng katta muammo paydo bo'ladi. Massaga ega jism yorug'lik tezligiga yaqinlashgani sari unga kerak bo'ladigan energiya cheksizlikka yaqinlashadi. Nega insonlar yorug'lik tezligiga erisha olmaydi? Chunki modda massaga ega. Nisbiylik nazariyasiga ko'ra, massaga ega jism qanchalik tez harakatlansa, uni yanada tezlashtirish shunchalik qiyinlashadi. Yorug'lik tezligiga yaqinlashganda tezlikni oshirish uchun nihoyatda katta energiya talab qilinadi. Yorug'lik tezligiga to'liq erishish uchun esa cheksiz energiya kerak bo'lardi. Cheksiz energiya esa mavjud bo'lishi mumkin emas. Shu tariqa koinotda tabiiy bir to'siq yuzaga keladi. Bu texnologik cheklov emas. Bu fundamental chegara. Nega yorug'lik? Yorug'lik tezligida harakatlanadi. Fotonlar, ya'ni yorug'lik zarralari tinch holatdagi massaga ega emas. Ular massasiz bo'lgani uchun tabiiy ravishda yorug'lik tezligida harakatlanadi. Buning uchun ularga cheksiz energiya kerak emas. Fotonlar uchun yorug'lik tezligida harakatlanish ularning tabiiy holatidir. Yorug'lik uchun vaqt qanday ko'rinadi? Bu bizni g'oyat noodatiy fikrga olib keladi. Foton nuqtai nazaridan vaqt o'tmaydi. Quyosh ichida paydo bo'lib, yerda yutilgan foton uchun bu ikki hodisa orasida vaqt o'tmagandek bo'ladi. Biz uchun bu sayohat 8 daqiqa davom etadi. Yorug'likning o'zi uchun esa bu yo'l deyarli bir zumda bosib o'tiladi. Bu nisbiylik nazariyasining eng g'aroyib oqibatlaridan biridir. Zamonaviy fizikaga ko'ra, yorug'likdan tezroq harakatlanish jiddiy muammolarni keltirib chiqaradi. Sabab va oqibat o'rtasidagi tartib buzila boshlaydi. Ayrim sanoq tizimlarida oqibat sababdan oldin sodir bo'lishi, ma'lumot esa
vaqt bo'ylab orqaga uzatilishi mumkin. Bu fizikadagi eng asosiy tamoyillardan biri bo'lgan sababiyatni buzadi. Koinot aynan shunday holatning oldini olish uchun tuzilgandek ko'rinadi. Hatto qora tuynuklar ham yorug'lik tezligi bilan bog'liq. Qora tuynuk tortishish kuchi shu qadar kuchayganida hosil bo'ladiki, undan qochib chiqish uchun yorug'lik tezligidan ham yuqori tezlik talab etiladi. Hech narsa yorug'likdan tezroq harakatlana olmagani sababli, qora tuynukdan hech narsa chiqib keta olmaydi. Hatto fotonlar ham. Shuning uchun qora tuynuklar qorong'i ko'rinadi. Kvant chirmashuvi. Ehtimoliy istisnomi? Kvant chirmashuvi juda sirli hodisadek ko'rinadi. Ikki zarra ulkan masofalarda ham bir-biri bilan bir zumda bog'langandek namoyon bo'lishi mumkin. Albert Einstein buni mashhur tarzda masofadagi qo'rqinchli ta'sir deb atagan. Ammo bu yerda muhim bir jihat bor. Kvant chirmashuvi orqali foydali ma'lumotni yorug'likdan tezroq uzatib bo'lmaydi. Shuning uchun nisbiylik nazariyasi buzilmaydi. Varp dvigatellari bu chegarani buza oladimi? Ayrim nazariy g'oyalar nisbiylik qonunlarini bevosita buzmasdan yorug'lik tezligi chegarasini chetlab o'tishga urinadi. Shunday g'oyalardan biri Alcubierre varp dvigatelidir. Bunda kema fazo bo'ylab yorug'likdan tezroq harakatlanmaydi. Buning o'rniga kema oldidagi fazo siqiladi. Uning ortidagi fazo esa kengayadi. Kema varp pufagi ichida harakatlanadi. Muayyan sharoitlarda bu g'oya matematik jihatdan ishlaydi. Ammo buning uchun amalda foydalanish mumkin bo'lgan miqdorda hali kuzatilmagan egzotik manfiy energiya talab etiladi. Shuning uchun hozircha varp dvigatellari faqat nazariy g'oya bo'lib qolmoqda. Nega tezlik chegarasi koinotni himoya qilishi mumkin? Tezlik chegarasi mavjud bo'lmagan koinotni tasavvur qiling. Ma'lumot bir zumda uzatilishi mumkin bo'lardi. Sababiyat tartibi buzilishi mumkin edi. Hodisalar o'tmishga ta'sir ko'rsata olardi. Borliqning o'zi beqaror holatga kelishi mumkin edi. Yorug'lik tezligi shunchaki cheklov bo'lmasligi mumkin. Ehtimol u koinotning mantiqiy izchilligini saqlab turuvchi asosiy qoidalardan biridir. Yorug'lik tezligi juda ko'p narsaga ta'sir qiladi. Aloqaga, astronomiyaga, GPS tizimlariga, kosmik sayohatlarga, koinotni kuzatish jarayoniga. Astronomlar uzoq galaktikalarni kuzatganda aslida qadimda tarqalgan yorug'likni ko'radilar. Bugun kuzatilayotgan ayrim galaktikalar hozir avvalgi ko'rinishda mavjud bo'lmasligi ham mumkin. Chunki ularning yorug'ligi bizga milliardlab yillar davomida yetib kelgan. Yorug'lik tezligining cheklanganligi teleskoplarni vaqt mashinasiga aylantiradi. Bizga eng yaqin yulduz tizimi Proxima Centauri bizdan 4 yorug'lik yilidan uzoqroq masofada joylashgan. Hatto yorug'lik tezligining 10% ga teng tezlikda harakatlanganda ham sayohat bir necha 10 yil davom etardi. Hozirgi kosmik kemalar tezligida esa bu yo'l 10 minglab yillarni talab qiladi. Shuning uchun yulduzlar aro sayohat insoniyat oldidagi eng katta muammolardan biri bo'lib qolmoqda. Yorug'lik tezligi haqiqatan ham mutlaqmi? Zamonaviy fizika buni qat'iy ravishda tasdiqlaydi. Hozirgacha o'tkazilgan barcha tajribalar nisbiylik nazariyasini tasdiqlagan. Massaga ega hech bir jismning yorug'lik tezligidan oshgani ishonchli tarzda kuzatilmagan. Bu chegarani buzishga qaratilgan har qanday urinish fizikada qarama-qarshiliklarni keltirib chiqaradi. Shunga qaramay, ilm-fan yangi kashfiyotlar uchun doimo ochiq. Kelajakdagi nazariyalar, ehtimol kvant gravitatsiyasi yoki noma'lum o'lchamlar haqidagi bilimlar tushunchalarimizni yanada chuqurlashtirishi mumkin. Ammo hozirgi bilimlarimizga ko'ra, yorug'lik tezligi borliqning asosiy xususiyatlaridan biridir. Xo'sh, nega yorug'lik tezligi eng yuqori chegara hisoblanadi? Chunki fazo va vaqtning o'zi aynan shu tezlik asosida tuzilgan. Modda yorug'lik tezligiga yaqinlashgani sari vaqt sekinlashadi. Energiya talabi keskin oshadi. Sababiyat tartibi buzila boshlaydi. Yorug'lik tezligi shunchaki juda katta tezlik emas. U koinot tuzilishining o'ziga singib ketgan. U quyidagilarni boshqaradi: gravitatsiyani, vaqtni, aloqani, sabab va oqibatning o'zaro ketma-ketligini. Eng g'aroyib jihati esa shundaki, har safar quyosh nuri ko'zlaringizga yetib kelganda, siz borliqning eng chuqur qonunlaridan biri qanday ishlayotganiga guvoh bo'lasiz.